Roppa-rosa 3 oy avval mana shu noturar bo'lgan joyimiz sotuvga qo'yilgan edi. Egalari ma'lum bir sabablarga ko'ra vaqtida pulini qilib berisha olmabdi. O'tgan safar ulgurmaganlar, mana bugun unga kunda ulgurib qolinglar. Sotuvga qaytadan qo'yildi. Bitta ichki ko'rinishlarni ko'ringlar. Do'stlar, chiqqaningizda dehqon bozorimiz ham ko'rinib turibdi. Rishtonni qoq sentrida bunaqa sentrdan joy topa olmaysiz. Narxi ham super narxda. Xolos siz egalarning aytishlari bo'yicha tepa tomonda uy joyga moslashtirib qolsangiz ham, yashasangiz ham bo'ladi. Pastlarda o'zingiz bir do'kon qilib turib, arendaga berasizmi yoki o'zingizga moslab do'kon qilib, bu yog'ini o'zingizga yashashlik uchun uy qilib olsangiz ham bo'lar ekan. Mana ko'ringlar, tepada tayyor, pastda hamma joylari band bo'lib, oyiga bu yer ham $1,5 ming atrofida daromad berib turibdi. Rishton uy-joyi sizlarga eng yaxshini tavsiya qilamiz. Egalarning pastda raqamlarini qoldirib ketamiz. Narxini egalarining o'zlariga havola qildik. Telefon qilib, kelib, ko'rib, baraka qilishinglar mumkin. Hammalaringga tavsiya qilamiz. Zo'r variant. Bunaqa imkoniyat haddiban bo'lavermaydi. Bosamiz pul borlar. Uchun mana notariuslik hujjatlari tayyor ekan. Notariusga pul sana olasiz ekan.